Assalomu alaykum. Bu chaqiruv men juda ham hurmat qilgan jangchiga, nafaqat men, butun O'zbekiston hurmat qiladi. Fazliddin Karim Madrahimovni grappling bahsiga chaqirmoqchiman. MMA jangi desam, hozir odamlar kulishadi, boshqa har xil holat. Ну, o'zimni kurashimga ishonaman. U insonni ham kurashini juda ham ko'pchilik maqtaydi. Janglari juda ham odamlarga yoqadi. Iltimos qilgan bo'lardim tojikistonlik, o'zbekistonlik muxlislardan da, u insonni уровень i baland. Qolaversa, hardkorda ikki vazn chempioni, Oktagon liga chempioni. Men ham Oktagonda 15 tadan oshiq jang o'tkazdim, chempionlik jangi uchun ham chiqdim. Bilasizlar, kimgadir chaqiruv tashlagan bo'lsam, har doim chiqqanman, urushganman. Imkon qadar chiroyli va g'alabaga boy jang o'tkazishga harakat qilganman. U inson bilan har qanday natija men uchun g'alabaga teng. Fazliddin, брат, я тебя уважаю. Ну, просто это спортивный интерес. O'ylaymanki, tojikistonlik va o'zbekistonlik muxlislar uchun bu jang juda ham qiziq. Jasko Coach, ya'ni Jasur Alijonov Mangu 5 turnirida bizga imkoniyat beradigan bo'lsa, vazn ham, gonorar ham, to'g'risi, men uchun qiziq emas. Siz bilan bo'ladigan har qanday natija men uchun sharaf va g'alabaga teng. Tojikiston ba pesh, O'zbekiston olg'a. Kuzatib turuvchi, qo'llab-quvvatlovchi bitta ikkita inson bo'lsa ham, o'sha insonlar uchun chiroyli схватка ko'rsatishga men va'da beraman. O'zinglar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, do'stligimiz abadiy bo'lsin.